Bitta kovushda ikkita kamar shunday to'ladi, akalar. Bitta og'irligi 40 tonna yukni bemalol olib berar ekan, akalar. 400 tonnalik Zumilon kompaniyasini ekskavatori. Har hech qayerda hech qanaqa video, hech qanaqa ma'lumotlar yo'q. Birinchilardan bo'lib обзор qilamiz. Bu 200 tonnalik ekskavatorlarda gidromotor bitta bo'ladi. Bunda ikkita qo'yilgan. Buni aylantirish uchun alohida, akalar. Buni sizlarga dvigatellarni hammasini ko'rsatib beramiz. Hali uni chizib qo'yilgan bu maskirovka, bu hali bu ko'rgazma. Eng qizig'i, hali shu yildan boshlab bu narsalar sotuvga chiqish boshlar ekan. Gap yo'q, lekin katta narsa, akalar. Bu yoqda motor ekan. Ha, американский Cummins turibdi ekan. Dvigatel quvvati почти 1,5 ming kilovat ekan. Bu bizda 2000 ta bo'lsa kerak. Bu nasoslarni ham ko'ramiz nari tarafga o'tib. Qanaqa nasoslar turibdi ekan, eng qizig'i, buni harakatga keltirish uchun 400 tonnani. Ух ты, akalar, buni qaranglar. Qaranglar, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta nasos почти ko'ryapman shu o'zidan. Gidravlik sistemani, mana распределитель lar bu yoqdan o'tyapti-da, bu yoqqa kelyapti распрытка dan. И bundan tarqalyapti hamma yoqqa. Strillalarga, ходовой larga, platformaga. Nari tarafini ham ko'ramiz sizlar bilan. Qoyil ekan. Man to'g'risi shokdaman. Bu manimcha электрический joyi xavfli, mumkin emas. Akalar, ma'lumotga qiziq bo'lgan bo'lsa, layk bosish, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Zumilon, gap yo'q lekin. Ha, bu охлаждение si ekan, akalar, radiatorlar bor ekan. Charchamanglar, hammaga omad.